Assalomu alaykum, aziz qadrdonlar, подписчик lar. Hammangizga yaxshi kayfiyat, sog'lik, omonlik tilaymiz. Endi bu yerda, xudo xohlasa, Oltijoy posyolkini bilasizlar, to'rt yo'ldan kelishda o'ng yoqda Oltijoy posyolkasi bor. Ana shu yerda jovurin sotiladi. Bu yerda jovurin deb turgan sababi, avval shu uch qat solingan bu yerga, uch qatmi, to'rt qat. Shu jovurin hisobida ketadi. U eshikning buyog'idan ketadi, eshikning buyog'idan 6 sotik o'lchanib beriladi. Bu yog'i yo'l, ustingizda свет bor. Xohlasa, bu yoqda yovam o'tgan, oldingiz asfalt, asfaltning bo'yi. To'g'ri asfaltning bo'yida. Mana shu nelari to'xtatma, bosur. Uzma. Mana oldindagi yeri, mana asfalt. Asfaltning tibida ko'rinib turgan bo'lsa. Bulam oldinda yo'l bor, loy emas, смесь to'kilgan чёткий yo'l. 6 sotik javrin sotiladi ana shu yerda. Mana. 6 sotigi endi 60 million deb turibdi ularda, sotigi 1 milliondan. Shunday pulga zarur bo'lgan ekanlar, срочно sotamiz deyotir. Может, 50 millionga da berishi mumkin. Hozir uyning egalari shu 60 million deb aytdi. Bu yog'i hu jidagacha. Mana shu javrin mana shu yerda bir 5-6 metr mana joy ham qo'shiladi. Endi biz hisobini tozadan solinadi bu. Mana. Mana shunday. Og'aylar. Shu pastda raqamlarni yozib qo'yaman. Shu yerda xabarlashasizlar, aloqa chiqib kelib ko'ring. 6 sotik. Hozir bilib tursa, 2 sotik joy deganni bilasizlar. 2 sotikdan solsang ham 3 joy joylashadi bu yerga. Mana bu yog'i hu uzundan, uzunasidan ketgan. Mana shu mevadan uzundan. O jigacha ko'rinib turgan bo'lsa, u yog'am bir 40 metrlar bor chamamda. Uzunligi anayoq bu yoq bir 55 metr bor, 60 metr. Uzunasına bir 60 metr bor. Uzunasına. U shu yo'ldan hisoblasang bor. Mana shu joy o'rin mana. Bu joyda biz tashlab solasizlarmi? Ya ostuna кирпич o'rib ishlatib qo'yasizlar, ixtiyoringiz. Mana shunday. 6 sotik joyni 60 million deb turibdi. Agar o'zlaringizga yoqsa, mana shu pastdagi raqamlarga yozing. Может, 50 millionga berishim mumkin. 45 millionga da berishim mumkin. Ustunda kelishinglar isloy 40 millionga da berishim mumkin. Gaplashing. Keling. Reklamani tashladik. YouTube kanalga, Instagram hammasini ko'ring. Mana shu yer 6 sotik joyini beradi. U joyning mana ko'na joydan yarmi qo'shiladi. U mo'ridan ketadi. Mo'rini ko'rib turibsizlarmi? Shundan. Yana. Omad hammaga.